Assalamualaikum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Mana Sirdaryo viloyati Oqoldi tumanida Kaliforniya yog'morchi va changlarni yetishtirish bilan shug'ullanib kelyapmiz. Eslaringizda bo'lsa, o'tgan yili mart 30-mart kuni olgandik. Mana natijalarni ko'rsatamiz sizlarga. Mana shu chuvalchanglarimizni yangi joyga ko'chirgan holatimiz mana. Mana shu yerda chuvalchanglarimiz bor edi, eslasalaringiz. Kuzda bu yerdan mana bu oralardan begomuslarni olib, mana bu yerlarga boshqatdan yana tashlagandik. Mana bu yerda hozir chuvalchang yo'q, yangi go'ng tashlab qo'yganmiz. Chuvalchang tashlash arafasidamiz. Bitta bu yil qishda hamma sovuq bo'lganini hamma bildi. Lekin Allohni qudrati bilan mana bugun kunlar isigandan keyin ochib ko'rdik. Chuvalchanglarimiz juda bir ideal darajada yana misol qishda to'xtadi degan holatimizga ham tuxumlari juda ko'p. Men hozir ko'rsatib o'taman. Tuxumlari shunaqa darajada ko'pki, aql bovar qilmaydigan darajada ko'p. I yana 80% chuvalchanglarimiz tuxumlashga tayyor turibdi. Bu nima degani? Misol uchun bu tajriba. Qanaqa sovuq bo'lishdan qat'i nazar, menimcha chuvalchanglar o'zlari qanaqadir bir himoya qiladi shu sovuqdan. Ana shu yerga taxminan 2 kun yo 3 kun bo'ldi go'ng tashlaganimizga, yangi o'g'it berganimizga. Mana hozir sizlar bilan ochib ko'raman. O'zim ham juda bir ko'p nima qilmadim, shu muxlislar bilan ko'raman deyman. Mana chuvalchanglar ko'rasizlarmi? Qishda to'xtaydi bular degan narsa menimcha xato. Chunki hech qanday to'xtash degan narsa bo'lmagan, naborot ishlashgan. Begomusga aylantirishgan, mana semirishgan tuxumlarni ko'ringlar. Mana tuxumlar. Yana o'zlari ham qo'shilishyapti. Yana ko'payish arafasida. Bular hech qanday qishda, sovuqda to'xtamaydi. Bularga shu namlik bo'lib tursa, hamma narsasi go'nglarimiz juda bir yaxshi bo'lsa, hech qanday minusga ketish bo'lmaydi chuvalchanglar. Mana chuvalchanglar ko'ringlar holatini. Hammasi pachti hammasi bel bog'lagan, tuxum qo'yishga tayyor. Go'nglarimizni begomus qilib tashlagan. Kuzda tashlangan go'nglar. Mana chuvalchanglar holatini ko'ring. Mana zichligi. Semizligini ko'ringlar, mana qishda ozib ketadi. Mana qo'shilayotganlar, mana so'zim isboti bilan qo'shilayotganlar. Mana Allohning qudrati ekan bu, haqiqiy bir mo'jizasi. Mana hech qanday bir bulardan orqaga qaytish yoyinki o'lib qoldi sovuqda degan narsa yo'q umuman. Juda ham bir a'lo darajada. Lekin mana daje mana bu betonlarimiz, shlaka bloklarimiz sovuqda hisobiga mana bunaqa bo'lib to'kilib ketyapti. Mana aziz do'stlar, bu ham bitta tajriba bo'ldi biz uchun. Mana tuxumlarni ko'ringlar. Mana bu kecha bugun qilingan tuxumlar emas bular. Hatto chuvalchang ko'chiramiz, bu yerga hali chuvalchang tashlaganimiz yo'q. Xo'sh, endi mana bu yerdagisini ko'ramiz chuvalchanglarimiz. Chuvalchanglar qaranglar. Mana begomus holatiga keltirib qo'ygan. O'sha kunlar 3-4 kun isiganiga bizning go'nglarimiz nam qochib boshlagan. Suv sepish kerak bo'lib qoladi, xudo xolasa shu kunlarda. Keyin yana bizni bitta yutuq tomonimiz deb o'ylayman. Qish kirguncha 2 marta qovun berdik bularga. 2 marta qovun yeyishdi. Balki o'shani hisobigami? Juda ham bir a'lo darajada bo'ldi. Mana do'stlar. Ko'rishlaringiz mumkin. Hammasi tuxum qo'yish jarayonidan o'zi. Ular qishdan chiqdik, o'zimiz ekib olaylik degan narsa yo'q mana biz chuvalchanglar. Tuxumlari ham juda ham o'ziga ko'payib, juda ham a'lo darajada. Mana kim shu narsaga, shu sohaga qiziqayotgan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Sirdaryo viloyati Oqoltin tumani 99lik kodi bilan 435 36 63 raqamlariga telefon qilsanglar, biz uje begomus holatiga keltirib bo'lgan.
kişi bulan bula yatma yani. Kişi bulan yatadı degen narsa meni hayalimde uje noto'g'riga aylandi. Chunki men cho'lchaylanib shu narsani ko'rsatib berdiki, bular qishda sovuq anu qilib qolmaydi, to'xtab qolmaydi. Ustiga poxol yozmasangiz ham, mana biz hech qanday ustuni yopilgan yo'q qishda. O'sha necha gradus sovuq bo'lgan bo'lsa ham, mana shu shlaka blok bilan teng. Mana go'ng tashlangan holatimizda ham shlaka blokdan baland emas-da. Biz go'ng tashlamasligimizdan oldin, qishga kirishlikdan oldin ham shu 20 santimetr turgan joyida qishdan zo'r chiqdi. Demek ki bunlar hiç kendi soğuda soğutup, hani muzlab, ulup, kolad degen narsalar hamısı hatoga aylandı. Çünkü çuvalçayla şunu ko'rsatib beradi. Bu bizim şahsi fikrimiz emas. Çuvalçayla şunu ko'rsatib beradi. Xudo xolisi boshlamoqchi bo'lganlarga o'zimiz yordam beramiz. Har xil maslahatlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Uzoqroqda bo'lsa yetkazib beramiz yoki kelishilgan holda kelib o'zlari ko'rib, mana shu yerda o'zimiz qo'limiz bilan sop ketamiz deydiganlarga ham hech qanday e'tirozimiz yo'q. Marhamat kelib mehmonimiz bo'lib, chuvalchaylarimizni ko'rib olib ketishlaringiz mumkin. E'tibor uchun rahmat hammaga.